Xo'p, demak bugungi mavzumiz trigonometrik funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlari aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasi. Demak, sin x bilan cosinus x funksiyani qiymatlar sohasi minus 1 dan 1 gacha bo'ladi. Oraliqdan iborat bo'ladi. Qiymatlar sohasi degani, mana shu sinusda x o'rniga ixtiyoriy gradus olib kelib qo'ysalaringiz, uni qiymati, ya'ni javobi eng katta bo'lib 1 chiqishi mumkin, eng kichik bo'lib minus 1 chiqishi mumkin. Birdan katta bo'la olmaydi, minus 1 dan kichik bo'la olmaydi. Kosinusni ham xuddi shunaqa. Masalan, sinus 30 gradusda 1 taqsim 2. 1 taqsim 2 degani 0.5. Mana bu oraliqda turibdi. Yoki sinus 90 gradusda mana 1 ga teng. Eng katta qiymati shu 1 bo'ladi. Minus 90 gradusda yoki 270 gradusda minus 1 ga teng. Eng kichik qiymati shu bo'ladi. Kosinusni ham masalan, kosinus 0 gradusda eng katta qiymatga 1 ga erishadi. Tushunarlimi? Demak, sin alfa bilan kosinus alfani qiymatlar sohasi degani, x o'rniga, ya'ni alfani o'rniga ixtiyoriy gradus qo'yganda chiqadigan javobi, qiymati o'sha qiymatlar sohasi bo'ladi. Tangens x bilan kotangens x ni, ya'ni tangens alfa bilan kotangens alfani qiymatlar sohasi esa cheklanmagan, minus chekislikdan plus chekislikgacha chiqaveradi. Ya'ni masalan, sinus x teng 2 tenglama yechimiga ega emas, bo'sh to'plamu, chunki sinus alfa 2 ga teng bo'la olmaydi hech qachon. Lekin tangens x teng 2 tenglama yechimiga ega. Uni javobi x barobar arc tangens x plus pk bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, tangens x bilan kotangens x ni qiymatlari любой son chiqishi mumkin. Alfani o'rniga ixtiyoriy gradus qo'yganda har xil son chiqishi mumkin ekan. Xo'p. Keyingi formulamiz y barobar a ko'paytirilgan sinus x plus b ko'paytirilgan cosinus x. Ya'ni mana shu alfalar, ya'ni x lar bir xil bo'lganda ikkalasi bu funksiyani, mana shu funksiyani eng katta qiymatini topish uchun mana shu oldidagi koeffitsient a ni kvadratga oshiramiz va b ni kvadratga oshirib qo'shib, ya'ni kvadratlarga oshirib qo'shib, undan ildiz olamiz. Shu funksiyani, mana shu funksiyani eng katta qiymati shu bo'ladi. A shu funksiyani eng kichik qiymati esa shuni minusligi bo'ladi. Tushunarlimi? Bunda hozir yana bitta misol tushuntirib beraman. Ikkinchi misolimiz qaranglar. 2 ko'paytirilgan sinus 3x plus 1 ko'paytirilgan cosinus 3x. Mana qarang, 3x, bu ham 3x. Faqat shu alfalar bir xil bo'lganda shu formula o'rinli. Demak, a ning o'rnida 2 kelyapti, a ning o'rnida b ning o'rnida 1 kelyapti. Demak, 2 ning kvadrati 1 kvadrati. Ildiz olib chiqarsak, demak, ildiz 5 bo'lar ekan. Demak, shu funksiyaning eng katta qiymati ildiz osti 5 ekan. Shu funksiya eng kichik qiymati deganda edi, minus ildiz osti 5 bo'lar edi. Tushunarlimi? Bu formula faqat shu alfalar bir xil bo'lganda o'rinli. Agar bu 3x, bu 2x bo'lsa, u boshqa xil ishlanadi u. Endi, xo'p, mashqlarga o'tsak, mana birinchi misolimizni qaranglar. 2 sin kvadrat x plus cosinus kvadrat x funksiyamizni, xo'p, bizada eng katta qiymatini so'rabdi. Eng katta qiymatini topish uchun buni hozir mana bunaqa qilib darajasini tushirib ishlasham mumkin yoki darajasini tushirmay shundoq ishlasham mumkin. Qaranglar, sinus kvadrat bo'lgani uchun, cosinus kvadrat bo'lgani uchun kvadrat funksiyani, ya'ni darajasi juft bo'lgan funksiyani eng kichik qiymati 0 bo'ladi. Ixtiyoriy funksiyani, faqat trigonometrik funksiyani emas. 0 bo'ladi eng kichik qiymati. Bizdan hozir bu yerda eng kichik qiymatini so'ramayapti, eng kattasini so'rayapti. Sinus alfa, cosinus alfani aytdim sizlarga, eng katta qiymati 1 bo'la oladi dedim. 1 qo'ysak hozir bu yoqqa 1 kvadrat bar 1. Bu yerda 0 bo'lib ketadi avtomatik bu cosinus. Chunki sinus 1 bo'lgan nuqtada 90 gradusda 1 ga teng bo'ladi. 1 bo'lgan nuqtada cosinus 0 ga teng bo'ladi shu nuqtada. Demak, bu 1 bo'lganda bu 0 bo'lyapti. 1 kere 2 2 plus 0 2 bo'lyapti javobi. Nima uchun cosinusni 0 demadik? Chunki buni oldidagi koeffitsient kichkina. Buni oldidagi koeffitsientdan ko'ra. Buni oldida 2 turibdi. Shuning uchun bunisini 1 ga tenglashtirsak, bu funksiya kattaroq qiymatga erishadi. Ana endi darajasini tushirib ishlasak, buni darajasini tushirdik. 1 minus cosinus 2 alfa taqsim 2, bunisi plusligi bo'ladi. U maxraj berib yuboramiz. Mana keyin 1 bilan 2 qo'shilib 3 bo'ladi. Bu ikkalasi ayrilib ketsa, minus cosinus 2x qoladi. Ana endi mana shu funksiyamiz eng katta qiymatga erish uchun sur'atni eng katta qilish kerak. Maxraj o'zgarmas o'zi. Suratni eng katta qilish uchun mana minus bo'lgani uchun buni minusli son chiqarsak, o'shanda plus bo'lib qo'shilib ketadi. Demak, cosinus alfani eng kichik qiymati minus 1. Minus 1 qo'yamiz shuni o'rniga. Qo'shilib ketadi deb bu 4 taqsim 2 bo'lib 2 chiqadi javob. Mana A javob ekan. Xo'p, 3-misolimizda bu logarifm y ln
2 bu 2 keting. Çünkü abi 2 bilan y'ni joyini almashtirib bu 2 bo'ladi bu yerda 2'nin derecesi de ln y bo'ladi. Ln y 1 keting. Çünkü ln degani logaritm y asosiga ko'ra degani. Logaritm y asosiga ko'ra y 1 bo'lib qoladi, 2'nin birinchisi 2 bo'lib qoladi. Endi bu funksiyani eng kichik qiymatini so'ragani uchun mana sinus alfani o'rniga 1 qo'yamiz. 1 qo'ysak birdan bir ayrilib 0 bo'ladi-da 5 ning 0-inchisi 1 bo'lib qoladi mana. Xo'p, 1 minus 2 bu minus 1 bo'ladi. Bu yerda agar hozir minus 1 qo'ysaydik, minus 1 bilan minus plus bo'lib ketib qo'shilib ketardi-da 2 5 kvadratda bo'lib 25 bo'lardi. 25 minus 2 23 bo'lib qolardi. Bu agar eng katta qiymatni so'raganda shunaqa qilardik. Tushunarlimi? Demak, javob minus 1 ekan. 4-chi misolda bu funksiyani xo'p, qanday qiymatlarida aniqlanmagan deyapti. Aniqlanmagan. Bu degani bunu maxraji bu sinus taqsim kosinus 3x degani bu kosinus 2x taqsim sinus 2x degani. Shu maxrajlari 0 ga teng bo'lgan nuqtalarda bu funksiya aniqlanmagan. Xo'p, maxrajni 0 ga tenglashtiruvchi nuqtalarni olib, shu tenglamani ishlaymiz. Tenglama ishlashi bilasizlar, mana buni javobi bu, buni javobi mana chiqdi. Shu ikkita javobni endi birlashtirishga harakat qilib ko'ramiz, agar birlashsa. Xo'p, demak bu 0 qo'ysak 0 da to'xtaydi, 1 qo'ysak pi taqsim 2 bo'ladi, 2 qo'ysak 2 la qisqarib ketib pi bo'ladi, 3 qo'ysak 3 pi taqsim 2 bo'ladi, 4 qo'ysak 4 bilan 2 qisqarib 2 pi bo'ladi, mana bu yerda to'xtaydi. Demak, mana shu 4 ta nuqtada to'xtar ekan bu javobimiz. Mana bu javobimiz 0 qo'ysak pi taqsim 6 bo'ladi. 1 qo'ysak pi taqsim 2 bo'ladi. Xullas, mana bu nuqtalarda to'xtaydi. Ana endi, xo'p, qaranglar. Orasidagi nuqtalarni orasidagi masofani qarab chiqasizlar mana. 0 gradusdan 30 gradusgacha orasidagi masofa 30 gradus. 30dan 90 gacha oradagi masofa 60 gradus. 90 gradusda mana bu xo'p, 150 gradusgacha bo'lgan oradagi masofa 60 gradus. Keyin 150dan 180 gacha yana 30 gradus. Qaranglar, orasidagi farq bir xil ketmayapti, har xil ketyapti. Demak, bu degani bu ikkita javob birlashmadi degani. Xo'p, buni ixchamroq javob yozish uchun qaranglar, mana bu ikkita nuqtani olib tashlaymiz. Ya'ni bu ikkita nuqtani javobini alohida yozamiz. Bu ikkita nuqtani javobi pm bo'ladi. Ya'ni bu 0 qo'ysa 0 bo'ladi, 1 qo'ysa pi bo'ladi. Ya'ni 2 qo'y, juft son qo'ysa bu nuqtada to'xtaydi, tok son qo'ysa n o'rniga mana bu nuqtada to'xtaydi. Shu ikkalasini olib tashlasak hozir endi orasidagi masofa hammasi 60 gradus bo'lib qoladi. Mana qaranglar. 30 gradusdan 90 gacha ham 60 gradus, 90 dan 150 gacha ham 60 gradus. Buni olib tashladik, shuning uchun keyingi nuqtaga ketadi. 150dan 210 gacha ham 60 gradus. Hammasi 60 gradus bo'lib qoldi. Endi eng kichik qiymati 30 gradus yozamiz deb plus orasidagi masofa 60 gradus bo'lgani uchun davr o'sha bo'ladi. Davrni qo'shib qo'yamiz. Pn taqsim 3 deb bu 60 gradus degani. Mana shu javob, bu misolni javobi mana shu. Lekin javoblarda bu javob yo'q. Demak, biz y javobni olamiz, ya'ni to'g'ri javob keltirilmagan degan javobni olamiz. 4-chi misolda. Xo'p, keyingi misolimiz. Xo'p, 5-chi misol. 0 dan to 4,2 pi kesmada mana shu funksiya modelda cos x funksiya necha marta eng kichik qiymatga erishadi deyapti. Modelda qanaqadir funksiyani eng kichik qiymati 0 bo'ladi. Eslab qoling, model bo'lgani uchun doim musbat bu. Musbat son aniq musbat bo'lsa, uni eng kichik qiymati 0 bo'ladi. Xo'p, demak cos x ni modelda cos x teng 0 deb ishlasalaringiz ham bo'ladi buni, yoki mana grafik bilan ishlab nechtaligini topsalaringiz ham bo'ladi. Ikki xil usul bor ekan, demak, tenglashtirib tenglama qilib ishlash yoki grafik usul bilan ishlash. Xo'p, ikkalasini tushuntiramiz sizlarga. Cos x teng 0 dedik, cos x teng 0 dagi javob mana pi taqsim 2 plus pn. Shuning nima shu berilgan oraliqqa qo'yamiz deb bu tengsizlikni ishlaymiz, qo'shish tengsizlikni. Pi taqsim 2 bu yoqqa o'tdi minus bo'lib, bu yoqqa ham minus bo'lib o'tdi. Buni ixchamlab yubordik, keyin pi ga bo'lib yubordik, mana shu oraliq bo'ldi. Bu oraliqdagi endi n natural son, ya'ni butun son. N ni butun sonlarni sanaymiz mana 0, 1, 2, 3. Demak, 4 ta butun son bor ekan. Demak, bu funksiyamiz, modelda cos x funksiyamiz mana bu oraliqda 4 ta eng kichik qiymatga erishar ekan, 4 ta. Endi buni grafik bilan tushuntirib bersam sizlarga, mana shu modelda x funksiyani, modelda cos x funksiyani grafigi mana shunaqa bo'ladi. Model bo'lgani uchun u pastga minusga o'tmaydi, model plus qo'yaradi uni, shuning uchun mana bunaqa ketadi. Aslida mana bunday bo'lishi kerak edi, mana shu yerdan 0 nuqtadan kesadi-da, mana bu qismini ham tepaga ag'darib tashlaydi bu model. Shuning uchun qaranglar. 0 dan to 4,2 pi gacha mana 0 mana bu nuqta 0. 4,2 pi mana 4 pi bu yerda bo'lsa, mana bu yerda 4 pi bo'lsa 4,2
4,2π mana shu yergacha taxminan. Demak, shu yerdan to shu yergacha eng kichik qiymatiga, ya'ni 0 ga mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, to'rt marta erishyapti. Tushunarlimi? Mana shuni so'rayapti misolda javob, demak 4ta ekan. 6-chi misolimiz, mana funksiya 0,2π da nechta nollarga ega bo'ladi? Nechta nollarga ega bo'ladi degani, shuni tenglamani 0 ga tenglashtirib ishla degani bu. Demak, 3 ga bo'lib yuboramiz. Ko'paytirish 3 bo'lgani uchun hech narsa o'zgarmaydi, mana shuni o'zi teng 0 bo'lib qoladi. Bu sinus alfa teng 0 tenglamani ishlaymiz. Bu alfani o'rnini nima kelyapti, buni o'zini yozamiz, teng pn deymiz. Chunki sinus x teng 0 pn bo'ladi javobi. Bu yerda x topamiz. X topsak, mana x mana chiqdi. Endi shuni mana shu oraliqqa qo'yamiz. 0 2 pi oraliqqa qo'yamiz mana. Bu tengsizlikni ishlaymiz hozirgidek. Bu yoqqa plus bo'lib o'tdi, bu yoqqa ham plus bo'lib o'tdi. Keyin pi ga bo'lib yorib bir xil maxrajga keltira olsak, mana mana shu oraliq, mana shu oraliqqa kelib qoldi oxiri. Demak, mana shu oraliqda nechta butun son bor? 0,25 dan 4,25 gacha. Demak, bu yerda 1, 2, 3, 4 sonlari bor. Demak, 4 ta qiymatida ekan, 0 ga erishar ekan. Keyingi 7-chi misolimiz. Mana funksiya 0π taqsim 6 da, ya'ni 0 dan 30 gradusgacha. Xo'p. Savoli nima ekan? Eng katta qiymatga erishadi degan. Demak, sin alfa o'suvchi funksiya bo'lgani uchun, sin alfa o'suvchi funksiya bo'lgani uchun eng katta gradusni olib kelib qo'yib, ishlab qo'ysalar ham bo'ladi sirasi. Yoki birinchi 0 ni olib kelib qo'yib hisoblaysizlar, javob mana -1 chiqdi. Keyin pi taqsim 6 ni olib borib qo'yib x o'rniga hisoblaysizlar, javobi 0 chiqdi. Funksiyaning eng katta qiymati hozir bu yerda 0 bo'lyapti, mana -1 dan ko'ra 0 katta. Shuning uchun a bo'ladi. Bundan keyin ishlamasdan turib, sinus bo'lgani uchun, o'suvchi funksiya bo'lgani uchun eng katta gradusni olib kelib qo'yib, ishlab topsalardan bo'ladi. Ya'ni o'zini aniqlanish sohasidagi bu yerda 0π taqsim 2, -π taqsim 2 dan π taqsim 2 gacha oraliqqa tushadi. Agar 150 gradus, 200 gradus bo'lganda edi, men aytgan qoida bo'yicha adashib ketishlaringiz mumkin. Shuning uchun shu yerdagi nuqtalarni ikkalasini olib kelib qo'yinglar. Teng o'rtasidagini ham qo'yib ko'ringlar. Chunki sizlarga 0 dan to 150 gacha yoki 320 gacha qanaqadir boshqa gradislar berishi mumkin. Eng kichik qiymatni, eng katta qiymatni va o'rtadagi qiymatlarni qo'yib hisoblab ko'ringlar. O'sha yerdan chiqqan eng kattasini olasizlar. Agar eng katta qiymat so'ragan bo'lsa, kichik so'ragan bo'lsa, eng kichigini olasizlar. Xo'p, keyingi misolimiz 8-chi misolimiz. Demak, mana funksiya mana shu xo'p, kesmadagi eng kichik qiymatini toping debdi. Xo'p, bitta plus emas, nuqta vergul. Shu, demak, eng eng kichik qiymatini so'rabdi bitta. Demak, bu cosinus funksiya kamayuvchi funksiya. Kamayuvchi bo'lgani uchun eng katta qiymatdan eng kichik qiymatga erishadi. Demak, buni o'zini aniqlanish sohasiga tegishli mana bu nuqtalar, chunki 0 dan pi gacha buni cosinus alfa aniqlanish sohasi pi taqsim 2 ga qo'yganda hozir eng kichik qiymatga erishadi. Pi taqsim 3 da kattaroq qiymat bo'ladi. Lekin adashib ketmasliklaringiz uchun ikkalasini ham qo'yib hisoblab ko'rib, qaysi birida kichik qiymat chiqsa, o'shani olib ketaveringlar. Mana pi taqsim 3 ni qo'yib hisoblasalaringiz agar hozir mana bundan ko'ra kattaroq qiymat chiqadi. Pi taqsim 2 90 gradus, mana pi taqsim 2 ni olib kelib qo'ydik. 0 bo'ladi cosinus 90 gradusda. Mana 0 plus 1 1 bo'ladi. Demak, eng funksiyamizni eng kichik qiymati 1 ga teng bo'lar ekan. Hozir pi taqsim 3 qo'ysalaringiz 60 gradus bu. 60 gradusda cosinus 1 taqsim 2 ga teng. 1 plus 1 taqsim 2 1,5 bo'ladi. Mana bitta 1 chiqdi. Bu 1,5 chiqyapti buni qo'yganimizda. Tushunarlimi? Demak, kichik qiymati 1 bo'ldi. Xo'p, demak, 24-chi misolimizda funksiya qiymatlar to'plamini toping debdi. Qiymatlar to'plami, demak, cosinus alfani o'zini qiymatlar sohasi -1 dan +1 gacha edi, to'g'rimi? Lekin logarifmni b sini o'rnida manfiy son qo'yish mumkin emas. Ya'ni cosinus alfa, ya'ni shu b ni o'rniga kelgan funksiya 0 dan katta bo'lishi kerak. 0 dan 1 gacha. 0 dan 1 gacha mana bu yerda qiymatlarni qo'ysalaringiz, masalan 0,5 1/10 bor. Bu yerda 1/10